Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, san'atsevar xalqimiz, hurmatli shinavandalar. Mana 2022 yil ham tobora yaqinlashib kelmoqda. Mana shu fursatdan foydalanib barchangizni yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Yana shuni quvonch bilan, qalbimdagi mehr bilan aytmoqchimanki, san'atsevar Xorazm xalqining Urgen şehrinde faaliyet ko'rsatayotgan Nava Studiyasi ijodi guruhi san'atkorlarni barcha ijodi asarlarini xalqqa namoyish qilishda o'z mahoratlarini ko'rsatib kelmoqdalar. Ular yaratgan asarlar hozirgi kunda musiqamizni oltin fondlariga aylanib kelyapti. Chunki mana shu ko'rsatuvlarda, konsert dasturlarida chiqayotgan Xorazm xalqining asl farzandlari ijrosidagi san'at asarlari respublikamiz bo'yicha juda tarqalib, xalqimizni sevimli qo'shiqlarga aylanib kelyapti. Shu munosabat bilan mana shu Nava studiyasini ijodiy guruhiga o'zimni samimiy minnatdorchiligimni bildirib, yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ularni mana shu san'at yo'lida san'atni targ'ib qilib uni nodir asarlarini xalq ildizidagi ishlariga omadlar tilayman. Yangi yillaringiz qutlug' bo'lsin.